Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qabriston mu'minlar bilan gavjum. Bir keksa ayol bandalikni bajo keltirgandi. Gurkov qabristonga mayitni dafn qilish uchun kelgan erkaklarga alla nimalarni tushuntirar. Attang, attang, Alloh kechirsin deb eshitilar eshitilmas bosh chayqab qo'yardi. Shovqin surolli bahs munozaradan so'ng marhumni qabr qabul qilmayapti. Bu ketishda shomga qolib ketamiz. Bu banda qanday gunoh qilgan ekanki, lahatga 3 bora qo'ysak ham yer qabul qilmayapti. Ahli mu'minlar, sizlar uning haqqiga duo qilib turinglar. Zora Allohning rahmi kelsa. Bu orada duoga qo'l ochgan erkaklardan biri Astag'firulloh, ilon, ilonlar deb orqaga tisarildi. Mayitning ustida qoramtir ilonlar chirmashib olgan, g'urkov ularni olib tashlashga harchand urinmasin, lahatning ichidan qaynab chiqayotgandek ilonlar ko'payganidan ko'payib borardi. Marhumning turmush o'rtog'i shu yerdami? So'radi ilojsizlikdan g'urkov. Nimagadir avvalroq ko'rinish bermagan erkak sekin asta odimlab, "Men", deya javob berdi. Bu ayolning qanday gunohi borki yer qabul qilmayapti? Albatta, bu Allohga ayon. Alloh o'zi kechirsin. Ayolingiz birovning haqqiga xiyonat qilganmidi? Erkak g'urkovni chetga oldi. Bundan 13 yil avval katta o'g'lim vafot etdi. Undan yodgor 3 farzand, 2 o'g'il va 1 qiz qoldi. O'g'limning vafotidan so'ng beva kelinim va nabiralarimga ayolimning munosabati o'zgardi. Oxir-oqibat ularni uydan haydab soldi. Mahalla ko'y orasida qaddim bukildi. Keyin kichik o'g'limni olib chet elga ishlagani ketdim. U yerda quruvchilik qilib, nabiralarimga uy uchun pul to'pladim. Kichik o'g'lim esa kasbdosh do'stlari bilan cho'milishga ketgancha qaytib kelmadi. Izlamagan joyim qolmadi. Na tirigini, na o'ligini topa oldim. Bu mudhish voqeadan keyin u yerda ishlay olmadim va yana Toshkentga qaytdim. Ayolimga, nabiralarimga uy olib berish uchun ishlab topgan bor budimni berdim. Men ahmoq unga ishonibman. U esa pullarga qizim Saidaga tilla taqinchoqlar olib beribdi. Pulning qolgan qismini esa o'z ehtiyojiga sarflab yuborgan. Men qizimga, "Onang yetimning haqqini yulib senga tillo zanjir bersa olaverasanmi? Axir ular jigaringning bolalari-ku. Ularga rahming kelmaydimi?" desam, "U kelin begona, nabiralaringiz esa katta bo'lsa yo'lini topib ketadi," deb javob qildi. Shu voqeadan so'ng uydan bosh olib chiqib ketganman. Aslida qizimning bu gapiga tarsaki tortib aqlini kiritib qo'yishim kerak edi. Menga ham osonmas. Bir o'g'lim vafot etdi, biri dom daraksiz yo'qoldi. Balki o'shanda ayolim norasidalarni uydan haydamaganda men ishlagani ketmasdim. O'g'lim ham yo'qolmasdi. Nabiralarim esa o'z ota uyida ulg'ayardi va ayolimni so'nggi manzilga bu kabi ayanchli ahvolda kuzatmasdik. Men-ku undan roziman. Ish qilib, Alloh kechirsin, rahmi kelsin. Bu gaplarni eshitgach g'urkov chuqur xursindi-da, bandasining gunohlarini Allohning o'zi kechirmasa, biz ojizmiz. Har qalay, qiz bo'lsa ham farzandingiz bor ekan. Har kuni Alloh roziligi uchun Qur'on tilovat qilsin. Mayitning ustidagi ilonlar Allohning amri bilan kelgan. Ular yetimning haqqini so'rash uchun ayolingizni chirmab olgan. Yer esa bir paytlar ayolingiz yetim bolalarni haydagani uchun unga ham joy bergisi yo'q. Birozdan so'ng yana janoza namozi o'qildi. G'urkov to'planganlarga bir varaq qog'oz tutqazdi va "Shu duoni baland ovozda o'qiysiz" dedi. Atrofdagilarning ko'zidan duv-duv yosh oqardi. "Biz ham sening huzuringa borguvchimiz. Gunohlarimizni kechir." Otasidan g'urkovning aytganlarini eshitgan qiz onasi uchun duo qilishga qabristonga keldi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, yer uni hamon qabul qilmagan, qabr ustida mayitni itlar talayotgandi. Qiz shu zahoti o'z o'limini, u ham onasining gunohiga sherik ekanini, qachonlardir shu ahvolga tushishini o'ylab dahshatga tushdi va qilgan gunohlari uchun tavba qildi. Yetimning haqqi 7 daryoni quritar degan gap naqadar to'g'ri ekanligiga amin bo'ldi. Ularning haqqini bugunoq qaytaraman. Oyim bergan taqinchoqlarni akamning yetim bolalariga beraman. Ularni o'z ota uyiga olib kelaman, o'yladi o'zicha. Oradan yarim soat o'tib, ota yana bir mudhish xabarni eshitdi. Qizingiz avtohalokat tufayli halok bo'ldi. Dunyoning ishlarini qarang. Qilgan gunohlari uchun tavba tazarru qilishga ham ulgurmadi bandasi.
Yetim bolalar öz ota uyiga qaytib keldi. Hozir bir paytlar haydab solgan buvisi va ammasi haqqiga gunohlarini af etishini so'rab Qur'on tilovat qilishadi.